Sıyrat soyası da 21-ci qısım. Asma raziyallahu anha rivayet qıladı. Tabbat yada Abi Lahab. Surası nazil bo'lganda bir ko'zi ko'r Ummu Jamil voy-voylaganicha ko'chaga otildi. U tinmay qarg'ar, la'natlar, haqorat qilar. Yo'llarda u yoqdan bu yoqqa alanglardi. Esi past ahmoqlar, sen izlagan kishi ho ana u yoqda Ka'baning oldida dedilar. Ummu Jamil xuddi aqldan ozgan telbalardek Ka'ba tomon oshiqdi. Uning tilidan kufr kalimalari yog'ilib borardi. Muzammamni xohlamadik. Dinini ham yomon ko'rdik. Aytganiga isyon qildik. Deya ahmoqona so'zlarni takrorlardi. Uning qo'lida katta bir tosh bor edi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Abu Bakr bilan birga masjidda o'tirgan edilar. Ummu Jamil faqat Abu Bakrnigini ko'ra oldi. Abu Bakr Ummu Jamilni ko'rgach Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga Ummu Jamil kelyapti, sizni ko'rib qoladi deya qo'rqdi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Qur'on o'qib u bilan himoyalandilar. Qachon Qur'on qiroat qilsang, sen bilan oxiratga iymon keltirmaydiganlar orasida ko'rinmas parda qilurmiz. Isro surasi 45-chi oyat. Ummu Jamil yaqinlashdi. U shillagan ilondek har tarafga alanglardi. Ko'zlarini katta ochib tikilar, kimnidir qidirardi. So'ng Abu Bakrga baqirib uni so'roqqa tuta boshladi. Gina kudurat va adovat tupuklari og'zidan otilib chiqardi. Ey Abu Qahofaning bolasi Abu Bakr. O'rtog'ing hajv qilib men haqimda she'r yozganmish. Abu Bakr dedi, yo'q. Mana shu Baytullohning Parvardigoriga qasamki, seni hajv qilgani yo'q. Allohga qasamki, mening o'rtog'im shoir emas. U she'r nimaligini bilmaydi. Bo'ynida yo'g'on toladan to'qilgan arqon bor demadimi? Bo'ynimda nima bor ekanligini u qayerdan biladi? Shunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Abu Bakrga pichirlab dedilar. So'rangchi, mening oldimda birortasini ko'ryapsanmi? Deya. Bu ayol hozir meni ko'rmaydi. U bilan mening o'rtamga to'siq qo'yilgan. Abu Bakr ayoldan so'radi. Mening oldimda birortasini ko'ryapsanmi? Ummu Jamil g'azabga mindi. Meni masxara qilyapsanmi, ey Abu Quhofaning bolasi? Sening oldingda hech kimni ko'rmayapman. Shunday degach u yana voy-voylagancha ortiga qaytib ketdi. Yo'lda ketar ekan shunday der edi. Qurayshliklar meni sayyidlarining qizi ekanimni biladilar. U shunday deb ketar ekan ahmoq va esi past insonlarni Rasulullohni haqoratlashga tezlab, gij-gijilab borardi.
Rasululloh sallallohu alayhi va sallam esa noumidlik ne ekanini bilmas edilar. O'rnilaridan turdilar o'rtoqlari Abu Bakr bilan tavhid risolasi La ilaha illallohni insonlarga yetkazish uchun yo'llarida davom ettilar. Kunlarning birida ularga bir to'da jinoyatchilar hujum qilib atroflarini o'rab oldi. Lekin ular bazor qochishga ulgurib qolishdi. Qochib-qochib bir yaylovga borib qoldilar. Ularning ortidan qo'rquv quvayotgan suvsizlik azobi naq o'ldirayozgan edi. Uzoqdan bir qo'y podasini ko'rib cho'pon tomon yurdilar. Cho'pon past bo'yli, juda ham ozg'in, oyoqlari ham diqqatni tortadigan darajada ingichka edi. Ammo vujudi omonat va rostgo'ylikka to'la bo'lib, bu yigitning ismi Abdullah ibn Mas'ud Huzali edi. Shoyat ichish uchun biror narsa bersa deya yigitga yaqinlashdi. Ey yigit, ichish uchun suting bormi? Deya so'radilar. Bular menga omonat, sizlarga sut bera olmayman, dedi yigit. Qo'ylarning ko'pligi ham, cho'ponning kuchsizligi ham ularni bir xoplam sutni tortib olishga undamadi. Cho'pon ham ularga parvo qilmadi, chunki qo'ylar Quraysh qabilasi ham qo'rqadigan Uqba ibn Abi Muayt ismli bir zolim jinoyatchiniki edi. Ammo kutilmaganda nimadir bo'ldi-yu, cho'pon yigit o'zini ham qo'ylarini ham hatto Uqbaning zulmiyu tillolarini ham bir zum unutib qo'ydi. Rasululloh yigitga yelinida sut bo'lmagan bir qo'zini olib kel deb buyurdilar. Yigit harakatga tushdi, lekin u hayrat bilan o'zini o'zi so'roqqa tutardi. Bu odam suti yo'q qo'yni nima qiladi? U qo'ylarning orasiga kirib Rasululloh talab qilgan qo'zini olib chiqdi. Qo'zichoqni Rasulullohning oldilariga qo'ydi-yu, hayratdan og'zi ochilib qotib qoldi. U ko'zlariga ishonmasdi.